Birodar, biz payg'ambarni bir oddiy ummati bo'lib turib, nega faqat dunyoni duo qilamiz? Tani sihat, xotirjam, dili beg'am, boylik, yangi mashina, yangi uy, to'y, boshqa orzu, havas, hamma narsa. Birorta oxirat yo'q. Taqvodor bo'lay. 5 mahal namozni qazo qilmay o'qiy. Ibodatda mustahkam bo'lay. Oxirida kalimam la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lsin. Qur'onni arabiysidan tilovat qilishlikni o'rganay degan duo nega yo'q? Hamma narsa bor, birodar. Farzandlarimiz haqida duo qilayotganda, shuning uchun payg'ambarimiz tanbih berdilar. Farzandiga sog'lik so'radi, umr so'radi, davlat so'radi. Qariganda o'ziga yordamchi bo'lishligini so'radi. Taqvodor bo'lishni ham so'rasin. Farzandingizga rizq so'rayapsiz. Uni mansabini so'rayapsiz, sog'lig'ini so'rayapsiz, taqvodor bo'lishini ham so'rang. Namozxon bo'lishini ham so'rang. Xudodan qo'rqadigan bo'lishini ham so'rang. Uni nafaqat dunyosi, oxiratini ham ota bo'lib turib, bobo bo'lib turib, dilband bo'lib turib, ularga ham so'rab bering. Aytayapmiz, faqat dunyoda zo'r bo'lsa-yu, oxirati kasod bo'lsa, qanday bo'ladi bu? Do'zaxiy bo'ladi-ku. Qabrda ahvol og'ir bo'ladi-ku.